Aziz do'stlar, ota-bobolarimizdan qolgan qutlug' qadam haqidagi naql borki, hozir shuni eslatishni o'rinli deb bilaman. Sizlarning baxtingiz uchun, sizlarning yorug' kelajagingiz uchun xizmat qilaman. Jonimni ham berishga tayyorman. Samarqandda Ulug'bek ko'z yoshiga cho'mdim men. Lavhul mahfuzni o'ylab haq amriga ko'ndim men. Yer usti boyliklarin tortar ekan yer osti, Xizr yoniga nodir xazinamni ko'mdim men. Yana tonglar otib kun kulgaymi, kulmagaymi, kimni boy berdi dunyo bilgaymi, bilmagaymi? Sayyoralar 100 yilda yozarkan bir dasturxon, bunday mehmon 1000 yilda kelgaymi, kelmagaymi? Registon maydonida tush ko'rgandek yurdim men. Uyg'onay deb yuzimga ko'z yoshdan suv urdim men. Shohizinda yonida farishtaday oqsoqol, yetim qoldim otamlab bo'zlaganin ko'rdim men. Shirin jonin bug'doyday yerga sochgan otama, ma'naviyat durlarin dilga sochgan otama, so'nggi nafasigacha yurtim deb yongan olov, umrini xarjlab xarjlab elga sochgan otama. Yig'lasang ham mung'ayma, g'anim xandon bo'lmasin. O'zingni yig', bardam bo'l, qadding kamon bo'lmasin. To'n kiyib bel bog'lasa kurashga kirgay o'zbek. O'zbekiston jigarim, ko'ngling yomon bo'lmasin. Chaqmoqdek musibatga tog'u toshdek bardosh bor. Yelkangga boshin qo'ygan qavmi inson qardosh bor. Otaning g'oyalari qoyalardek mangulik, sheri mardga munosib arslon panja izdosh bor. Bu hayot abadiydir, jilg'a soyiga yetdi. Jannat barpo etgan zot jannat joyiga ketdi. O'zi bizga qaytargan daholarning yoniga, buyuk sohibqironning qurultoyiga ketdi.